Hayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim, sezib bugun xiyonatingni. Ko'zlarim, ko'rdi bugun yo'qlaringni. Sanaman, bugun ketding mendan so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi so'ng. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. O'tdi minglab azoblar chekib o'tdun. Badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa alo deya javob. Nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmi? Tunni kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim. Shundaki faqat men senga o'xshab kech olmadim. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni.